Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va Karvon barakatuh. Yetmaydi-ku. Yetmaydi, yetmaydi. Mana bugun tarixiy voqea bo'lyapti. So'g'onchi jome masjidida gumbaz qo'yish jarayoni bo'lyapti. Inshaalloh, Xudo xohlasa gumbazni yaxshigina qo'yib olamiz. Sherzod qo'y. Nima qo'yasiz bitta? Taxtang yopishib olib tushib ket. U ana narvonayla burilyapti. Alhamdulillah, Alloh taologa shukrki, tarixiy voqea. Payg'ambar alayhisalotu vassalomni mana ko'rsatmasiga binoan shu masjidlarni barpo qilib, shunday hoji akamiz, har hoji akamiz, har hoji akalarimiz birgalikda jamoati bilan mana gumbaz qismini ham o'rnatyapmiz. Alloh subhanahu va taolo har birimizdan rozi bo'lsin, oxiratimizga zaxira qilsin. Amin. Amin. Allohu akbar bi rahmatihi. Mana shu ishchilar. Xudo xohlasa qo'yib bo'lindi gumbazimiz. Endi oy qismi qoldi, oy qismini qo'yamiz.